Qo'qon chorva bozoridagilar nimaga mollar kamayib ketyapti? Savdolar sust nimagadir. Ikkita Golshteyn buqa 41,5 savdo bo'libdi, berilmabdi. Jiyonlarning ko'rinishi 8 oydan. Inshaalloh. Orqa korobkalari o'ta ideal holatda. Bo'ylari 125 plyusda ikkalasi ham. Alo. Alo. Telefon nomeri nechi yo'di? Nechi yo'q? 90? 301 20 70. 90lik 301 20 70. Aloqaga chiqaverasizlar, dastlabkasi bor ekan, bemalol, bexijolat. Bozor holati 41,5 savdo bo'libdi, berilmadi. Assalomu alaykum YouTube ishqibozlar, chorva ishqibozlari, mol qo'y ishqibozlari, 40-region hurmatli kuzatuvchilari. Bugun biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Optum Qo'qon chorva bozorida. Sanamiz 8 iyul 2026 yil, hafta kuniga chorshanba. Sotildimikan? Hafta kuniga chorshanba. Qo'ldan kelgancha bu narxlarni yoritishga harakat qilamiz. Videoda avvalda bitta like bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni bildirib ketaverasizlar. Videodagi xato kamchiliklarga ming bor uzr so'raymiz. Usmon qora savdo bo'lyapti shekilli. Katta buqalar bitta mana shu chiqibdi, mana kam, o'ta kam. Ikkita chiqibdi xolos. Naryoqlarda ham bo'lsa kerak. Adashmasam, bo'lsa boricha chiqarishga harakat qilamiz. Rossiyskiy buqa ekan, o'ta shep ekan, lekin bo'ylari 160, 1,5 plyusda. Boqib qo'yishibdi lekin. Yurishlarga qaranglar. Mashalloh. To'ng'i rasmga oldik. Egasi yo'q. Nechi pul qilyapti ekan bilmayman. Aka, nechi pul qilishyapti? 46. 46 million savdo qilishib berishmayapti. Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Qo'qon chorva bozorida. Mashalloh. 55 so'rayapsiz. Nechi kilo shu bo'yingiz? 8 plus bo'lsa kerak. 800 plyusda. Telefon nomeri nechi? 97lik 97lik 208 208 48 48. Qiziqadiganlar aloqaga chiqaverasizlar, bemalol, bexijolat. 46 million savdosi bo'ldi. 46 million savdosi bo'ldi, berilmadi. 800 kilo plyusda. Mashalloh. Dastlabkasi bormi? Kelishib qolsa? Kelishib qolsa dastlabkasini qilib berilaveradi. Katta mana buqani ko'rinishi. 26 million savdosi bo'lyapti. Berilgan yo'q 26 ga. 26 ga berilmayapti. O'ynab turibdi mana, o'ta tetik. To'ylarga zo'r yaraydigan mana. 220 kilo go'sht qiladi. 220, 230. So. Bu yoqda yana ikkita bor. Shu qizil bilan qizil kattaroq ekan. Bu bor. Jinday bilan qolasan. Buni 19 million savdo qilishyapti, 19 millionga berilmayapti. Aka, qiziqadiganlarga telefon nomer. Telefon nomer qiziqadiganlar. Sotib yuboramiz aka. Sotib yuborasizlarmi? Barakasini bersin. 19 million savdo qilishyapti. Uni bilakchi. Ham korobkalar joyida ekan, rosa boqiladigan. Bo'ylari 120 plusda ekan. Aka, nechi pul qilishdi? 9 qilishdi ikkitasini. 49. Ikkinchisi manami? Ha, shu ol. Ikkinchisi bu ekan mana. 49 million savdo qilishibdi 24,5 dan. Bo'ylari bemalol 120 chiqar ekan buniki. Boqiladigan holatda. Shu olib borasizlar, yemga tashladi. Baltarashga deydi-yu. Aka, qiziqadiganlarga telefon nomer. 90 506 49. Dastlabkasi bormi? Qilaveramiz. Kelishib qolsa. 90lik 500 506 44 10. Bemalol behijolat aloqaga chiqarasizlar. Savdosini qilib bemalol olaverasizlar. Mana turishda. Keyingi yosh buqachamiz akalar. Bo'ylari hop 1.15 da, orqa korobkalari o'ta butun. Pachka sutga to'ygan. 5-6 oylik bormi? 5-6 oylik bormi? 5-6 oylik holatda buzoq. Mana. Nechi pul qilishdi? Nechi pul? 22 million. 22 million savdo qilishibdi, berilmabdi. Ammo haqiqatda sifat ekan. Sifat. Telefon nomeri nechi? Telefon nomeri? Bozor sotib ketsa kerak. Sotili ketami? Barakasini berarsin. Zo'r. Keyingi bu qochamiz. Orqa korobka holatlari mana butun tuyog'lari o'smagan holatda. Zo'r ana. Oldi ko'ngillar. Nechi pul qilishdi? 19 million savdo qilishibdi, berilmadi. Qiziqqanlarga telefon nomer berasiz? Sotilib ketadi. Sotilib ketami? Barakasini bersin aka. Zo'r. Keyingi buqamiz savdo bo'lyapti ekan holati. Bo'ylari 1.25. Narxini bunda beramiz. Nechi pul qilishyapti? 22 so'rashyapti. 22. 22 million narx aytishyapti, berishgani yo'q. Orqa korobka holatlari juda go'zal holat. Olti yo'llari. Mana shu boshdagi oq bilan Greenford 47 millionga baraka bo'ldi. Inshaalloh olganga ham sotganga ham barakasini bersin. Bitta shepab qo'yibdi. Bo'ylari 1.20 bemalol chiqaveradi. Bu akam bemalol 1.20 chiqaveradi. Necha kilo kilo? Abi 450 kilodan aylanaveradi. 450 kilodan. Necha puldan qildi bular? Sotildi 52 millionga. Ikkalasi 52 millionga. So, narigisi Ikkovi 18 million 900 dan sotildi. 18 million 900 dan sotdi. Barakasi bersin, olganga ham sotganga ham. Qiziqqanlarga yana bormi? Tugadi o'zi. Tugadimi? So. Narigini 47 deyishdi-yu, lekin 18 milliondan deyishyapti. Yo'talib turadi. 15,5 savdo qilyapti ekan, berilmayapti mana shu. Mana yerda mana shuni savdo bo'lyapti. Oldiga yaxshilab borib, oldiga borib. O'rtadagi savdo bo'lyapti. Borimni yaxshilab aylab ko'rasizmi? 16 million savdo bo'lyapti. Nariga 15,5 berilmadi. Greenford nechi pul bo'ldi? 18 deyapsizlar. Sotganlar yo'q. Necha oylik? Ular ham sizlardan? Bu qanaqa порода bular? Bu Simenta. Gibrid. Anachi qizi. Qizilni bilmaysizlar. Valla 18,5 deyishyapti, sotilgani yo'q hali. Aytishyapti. Bular nechi puldan? 18dan. 18dan deyilyapti ekan. Telefon nomerini aytchi. Telefon. 90lik 155 0424. Aloqaga chiqa olasizlar, dastlabkilar bor, bo'ylari biri 5, biri 10da. Bemalol bexijolat aloqaga chiqa olasizlar. Bu tozasi basakanasi mentalmi? Narisi. Bu gibrid. Nima gibridligini bilmayman. Hop, keyingilar. Mana ularmisizlar? Keyingi shved. Ha. Bitta narx aytaymi cho'lga? Bitta narx aytaysiz. Mana unchadan. To'rtga yetib qoldi, to'rt bo'lsin. Ha. To'rtga 15 ta olasiz. To'rtalasiga 15 dan. 15 dan. Yaxshi narx. Qayerga beraman aka? Xayri bor. Dastlabkasi bu. Dastlabkasi qayergacha? Ichida. O'zbekiston bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi bor. Zo'r. Bo'ylari 1.10 chiqaradi. 1.10 plyusda. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Buchi? Bunisi 21. 21. Nima bu? Go'shtmi? Порода si? Порода si Toshkent порода. Toshkentmi? Bunga 21 million so'rashyapti. Narx aytishyapti. Telefon nomeri nechi? Bo'yi 1.15 plyus. 1.15 plyusda bo'yi, ha? Zo'r. Necha oylik? Bu oylikka o'xshaydi. Bu oy yoshga to'lmagan. Yoshiga to'lmagan. 99 99lik 308 308 60 00. 60 00. Bemalol bexijolat aloqaga chiqib savdosini qilib olaverasizlar. 40-regionda. 40-region. Nima regioningiz? Keyingi yosh buqalar akalar. Bo'ylari 1-1.10 plyus minusda. Bag'ari. Mana ular mana 90. Nechi pul aytyapsiz bunga? 11 million so'm. Narx aytishyapti, sotilgani yo'q. Ularchi? 13 dan nechagacha? 13 dan 14 gacha. 3,5 ozgina kam bor ekan. Olam emas. 40-region. Ha. Ammo o'zingizga ma'qul kelganini ham ko'ravering. Telefon nomeri necha ekan qiziqarli? 95lik 091 96 00. Aloqaga chiqib ko'rasiz. Dastlabkasi bor a? Dastlabkasi bor. Bemalol bexijolat aloqaga chiqa olasizlar. 13 dan 14 gacha. Mana shu kattalar 14 dan bo'lsa kerak. Telefon qilib savdosini qilib olaverasizlar. 13 deganda 11 ga berib yuborishi ham mumkin. Keyingi yosh buqalardan stakan tuyoq ekan mana. Bo'ylari bemalol 1.10, 1.10 plyusda chiqaveradi. Nech puldan bular? Unisi 15, unisi 16, unisi 15, 16, 14. Savdo shunaqa savdo bo'ldimi? Shunaqa narx aytyapsiz. Narx aytyapti. O'tib beramiz. Kami bor. Xudo xohlasa. Dastlabkilari ham bor. Ha, mayli. Telefon nomeri nechi? 90 90lik 293 293 0704. 0704. Necha oydan bular? Necha oylik? Hali yoshi yetmagan. Yoshiga yetmagan. Bemalol bexijolat telefon qilib savdosini qilib olaverasizlar. Barcha. Ushbu savdo qilyapti ekan. Orqa korobkalar o'ta butun ekan bular. Ikkalasini. Golshteinga o'xshayapti. Ana shu buqacha savdo bo'lyapti mana. 13 million savdo bo'lyapti, 13 millionga berilgani yo'q. Ammo buqacha haqiqatda zo'r ekan. Cho'ziq, o'ta cho'ziq ekan. Savdosi borilyapti mana. Ana shu ikkalasi 30 millionga baraka bo'pti. Barakasini beraversin, olganga ham, sotganga ham. 16 ga 14. Zo'r, oldidagi 14, orqadagi 16. Barakasini beraversin, olganga ham, sotganga ham. Hop, akalar, bugungi videolarimiz shulardan iborat edi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qaddingiz va qadringiz hamisha baland bo'lsin. Videodagi xato kamchiliklarga ming bor uzr so'raymiz. Qo'qon chorva bozorida hop, buqalar kamligi sababli qisqacha video bo'ldi akalar. Videoga bitta like bosib qo'yinglar. Sog' bo'linglar.